Hyun San maktabining biologiya o'qituvchisi Li Pyeongchan o'g'lini jasur yigitga aylantirish uchun sichqonlarni testosteronidan oladi va o'g'lining tomiriga yuboradi. Buning natijasida zombi degan dahshatli virus paydo bo'ladi. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Tarjima filmlar sharhi kanali. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga Biz o'likmiz serialini taqdim etamiz. Film boshida Li Jinsu ismli maktab o'quvchisini bir to'da o'zining bezori sinfdoshlari kaltaklashadi. Sababi Jinsu o'zining joniga qasd qilgandi va bunga aybdor deb bu bezorilarni ko'rsatgandi. Kaltaklayotgan Jinsu o'zini g'alati tuta boshlaydi. Shu sabab yigitlar uni tomdan tashlab yuborishadi. Shunda shifoxona ko'rsatiladi. Jinsu tirik qolgandi. Uni ko'rish uchun otasi keladi. Jinsu ularni o'ldirmoqchi bo'lganini otasiga aytadi va buning uchun otasidan kechirim so'raydi. Shunda otasi bu ishni o'zi hal qilishi haqida gapiradi. Ushavonda Jinsu otasiga tashlana boshlaydi. Shunda otasi kitobni olib o'g'lini boshiga zarba berib o'ldiradi. Otasi uni katta chamadonga solib, olib ketayotganida u qimirlay boshlaydi. Jinsu endi aniq odam emas edi. Oradan bir necha kun o'tdi. Tasvirlar Hyonsandagi maktabni ko'rsatadi. Hyonju ismli qiz laboratoriyada shovqin eshitib xonaga kiradi va u yerda qimirlayotgan qutiga ko'zi tushadi. Qiz qutini ochganida ichida oppoq sichqon bor edi. Faqat yoqimtoy bu sichqon ko'ringanidek beozor emas edi. Birdan uning jahli chiqib, qizni qo'lidan tishlab oladi. Bu vaqtda Jinsuni otasi professor Li kelib qoladi. Hyonju sichqon uni tishlab olganini aytib, xonadan chiqib ketmoqchi bo'ladi. Shunda professor Li uni xonaga tortib ketadi. Shunda bizlarga bosh qahramonlardan biri Chixonsan ko'rsatiladi. Uning oyasi yangi kafe ochgandi. Shu sabab Chixonsan tunda do'stlari bilan ovqatlanish uchun kelishadi. Uning do'sti Kyonsu va ikki qizlar Isak Oncho birgalikda taom iste'mol qilishadi. Erta tongda o'quvchilar maktabga kelishadi. Maktabning yonida yangi qurilish binosida film boshidagi bezorilar Chixolsu va Yonji ismli o'quvchilarni qiynashadi. Shunda ularning yoniga Suhyok ismli yigit keladi va jabrlanuvchilarni olib ketmoqchi bo'ladi. Lekin bezorilar qizni kiyimsiz holatda suratga olishgandi. Shu sabab qiz rasmi tarqalishidan qo'rqib, ularning yonida qoladi. Dars boshlanadi. Ingliz tili o'qituvchisi Pak Son-hwa Hyonju darsda yo'qligini aytadi. Shunda Juyon ismli yigit kecha u bilan laboratoriyani tozalaganlardan keyin uni boshqa ko'rmaganligini aytadi. Shunda ingliz tili o'qituvchisi biologiya o'quvchisi Lini yoniga kelib, Hyonju ismli o'quvchini ko'rdingizmi deb so'raydi. Li esa ko'rmadim deb javob beradi. Ayol ketishi bilan Li xonaga kirib, parvoga bog'lab qo'yilgan Hyonjuga qaraydi va noutbukini ochib, barcha tajribalarini video tasvirga yozdirib qo'yib, qizga ikol qiladi. Biroz vaqt o'tib, Li o'quvchilarga dars o'tishni boshlaydi. Shunda Hyonju qo'llarini yechib yuboradi. Tasvirlar ingliz tili xonasini ko'rsatadi. Bu yerda Hisu ismli qiz hojatxonaga chiqish uchun ruxsat so'raydi. Ushavonda xonaga Hyonju kirib keladi va professor Li uni bog'lab qo'yganligini aytib beradi. Shunda ingliz tili o'qituvchisi qizni maktabning shifoxonasiga olib borishlari kerakligini aytadi. Shunda Suhyok qizni yelkasiga oladi va o'qituvchi Isak va Oncho bilan birgalikda doktorga kelishadi. U yerda Hyonju o'zini g'alati tuta boshlaydi. U Onchoni qo'liga jarohat yetkazib, doktorni tishlab oladi. Suhyok va Oncho orqalariga qaytishadi. Shunda Oncho Suhyokni yoqtirishini aytadi. Shunda ularning yoniga Chixonsan kelib, Onchoni ahvolidan xavotir olganligini aytadi. Qiz ketib yuboradi. Shunda Suhyok Chixonsandan Onchoni sevasanmi deb so'raydi. Lekin yigit unga yolg'on bilan javob beradi. Shunda Li xonaga kiradi va Hyonjun yo'q ekanligini ko'radi. Uning orqasidan qo'riqchi va ingliz tili o'qituvchisi keladi. Ular Lini ushlab, direktorni xonasiga olib kelishadi. Li direktorga qizni darhol karantinga olish kerakligini aytadi. Shunda xonaga Soje Ik ismli politsiyachi kirib keladi. Bu vaqtda doktor ayol
Xionju chishlab olganligi sabab zombiga aylana boshlagandi. Shunda ikki o'quvchi doktorni ko'rib aqldan ozib qolibdi deb telefon kamerasiga suratga ola boshlashadi. Shunda doktor ulardan birini tishlay boshlaydi. Tishlangan yigit bir necha soniya ichida zombiga aylanadi va birinchi uchragan qizni tishlab zombi virusini tarqalishiga sababchi bo'ladi. Bu vaqtda maktabning tomida rasmini tarqab ketishini bilgan Yonji ismli qiz o'zining joniga qasd qilmoqchi bo'ladi. Shunda uning do'sti Chulsu kelib, uni to'xtatmoqchi bo'ladi. Shunga qaramay, qiz endi o'zini tashlamoqchi bo'lganida, derazalarni sindirib, zombilar pastga sakrayotganligini ko'radi. Bu vaqtda oshxonada Oncho Isak bilan Suhyok haqida gaplashib o'tirgandi. Oncho Chixonsan yoniga kelib, gapirishni boshlaganida, son sanoqsiz zombilar oshxonaga kirib, yo'lida uchragan odamlarni tishlashni boshlashadi. Maktabning oshxonasiga son-sanoqsiz zombilar hujum qilishadi va yo'lida uchragan odamlarni tishlashni boshlashadi. Chixonsan va Oncho deraza oynasidan qochishga muvaffaq bo'lishadi. Bu vaqtda maktabning o'qituvchilari bo'lgan voqeani muhokama qilishayotgandilar. Ingliz tili o'qituvchisi maylisdan chiqib, zina bo'ylab pastga tushganida zombi bir qizni tishlayotganligini ko'radi va qo'rqib qochib ketadi. Chixonsan bilan Oncho boshqa sinfdoshlari yashinib olgan xonaga berkinib olishadi. Xyunsu, Isak va boshqalar ham ushbu xonada edilar. Chixonsan bu mahluqlarni zombi ekanligini aytadi. O'sha onda oynadan ularni yoniga Suhyok va sinfning sardori Choynamra ismli qiz ham kelib qo'shiladi. Tasvirlar politsiya mahkamasini ko'rsatadi. Professor Lini politsiyachilar so'roq qilayotgandi. Professor Li sichqon tishlab olgan Xyunju ismli qizni zudlik bilan karantinga olishlari kerakligini aytadi. Shunda tasvirlar Lini yozib olgan videolarga o'tadi. Li sichqon va mushukni o'zaro jangini tomosha qiladi va zaif bo'lsa ham sichqonlardagi testosteron ba'zida dahshatli kuchga aylanishi mumkinligini tajriba o'tkazib ko'radi va yaratgan moddasini o'g'liga yuboradi. Faqat tajriba xato ketib, o'g'li dahshatli mahluqqa aylanadi va o'z onasini tishlab virusni yuqtiradi. Shunda shifoxonadagi doktorlar Xyunjunni NRT apparatiga solib tekshirmoqchi bo'lishadi. Zombiga aylanib ulgurgan qiz doktorni tishlab, yana bir zombilar to'lqinini yoyilishiga sababchi bo'ladi. Chixonsan politsiyaga qo'ng'iroq qilib, zombilar hujum qilayotganligi haqida xabar beradi. Lekin ular yigit hazil qilyapti deb ishonishmaydi. O'sha onda xonaga Xan ismli o'qituvchi kirib keladi va darhol eshikni partalar yordamida to'sib qo'yishlari kerakligini aytadi. Shunda Isak o'qituvchini qo'lida zombi tishlagan izni ko'radi va bir necha soniya ichida Xan zombiga aylanib qoladi va bir qizni tishlab oladi. U qiz ham bir necha soniyalar ichida zombiga aylanib, ularga hujum qiladi. O'quvchilar darhol xonadan chiqib, boshqa xona tomon qocha boshlashadi. Shunda ularni oldidan zombilar chiqib qoladi. Suhyok zombilarni to'xtatib, o'quvchilarni qochirib yuboradi. Hamma omon qolganlar xonaga kirishadi. Shunda Oncho Suhyok yo'qligini payqaydi. Bu vaqtda maktabning kamonchilar jamoasi musobaqani tugatib orqalariga qaytishadi va atrofdagi zombilarni ko'rib hayron bo'lishadi. Tualet ichida Mijin ismli qiz va uning yonidagi xonada Junson ismli yigit va Halim ismli qiz bor edi. Mijin Halimni zombiga aylanib qolganligini biladi va shvabra sopini sindirib, zombiga aylangan qizni og'ziga tiqadi. Lekin zombi o'lmaydi. Shunda kamonchi Janhar ismli qiz kelib, o'qni zombini bo'yniga mixlab qo'yadi. O'sha vaqtda ingliz tili o'qituvchisi Sunhva barcha o'quvchilarga yordam kelmaguncha berkinib olishlari kerakligini mikrofon yordamida aytadi. Bu vaqtda xonadagi o'quvchilardan biri Isakni zombi tishlagandi. Shu sabab qiz mahluqqa aylanadi va Onchoga tashlanadi. Shunda Chixonsan zombini oynadan itarib yuboradi. Shunda ular bu yerda ko'p tura olmasliklari haqida gaplashib, o't o'chiruvchi shilangi yordamida arqon yasashadi va pastki qavatga tushmoqchi bo'lishadi. Birinchi bo'lib Xyunsu tushadi va ikkinchi qavatdagi ingliz tili o'qituvchisi berkinib olgan xonaga kiradi. Qolgan o'quvchilar ham birma-bir ikkinchi qavatga tushadi.
Bu vaqtda yon xonaga birkinib olgan Suxyok oynadan qaraydi va eng oxirida qolgan Chixunsanni zombilardan qochib, arqonga osilib qolganligini ko'radi. Suxyok Chixunsan bilan birgalikda 2-qavatga o'tib olishadi. Suxyok Chixunsan osilib turgan arqonga sakrab osilib oladi va zombini tepib tushirib, Chixunsan bilan birgalikda 2-qavatga chiqib olishadi. Oncho, bularni barisi Xionju sabab boshlandi. Uni shifoxonaga olib ketishgandi deydi. U yerda ham zombilar paydo bo'lgan bo'lsa kerak deb qo'shimcha qiladi. Shunda yuqoridan bir zombi arqonga osilib qoladi. Chixunsan bilan do'sti birgalikda zombini urib pastga tushirib yuborishadi. Layon ismli qiz Xionsuni burnidan qon oqayotganligini aytadi va zombi tishlagan bo'lishi mumkin deb taxmin qiladi. Lekin Xionsu Suxyok tasodifan urib yuborgandi deb aytadi. Shunga qaramay, Nayon unga ishonmay haqorat qiladi. Shu sabab ingliz tili o'qituvchisi Xionsudan boshqa xonada 30 daqiqa o'tirib turishini iltimos qiladi. Bizga hojatxonaga ruxsat olib chiqib ketgan Kisun ismli qizni ko'rsatishadi. Uni ahvoli og'ir edi. Sababi qiz homilador bo'lib qolgandi va tug'ruq vaqti yetib kelgandi. Qiz mahalliy tualetlarni biriga kirib, chaqaloqni dunyoga keltiradi va go'dakni o'sha yerda qoldiradi. U tashqarida ketayotganida politsiya mashinasi tasodifan uning yoniga kelib uriladi. Mashina ichidagi zombilar politsiyachilarni tishlagandi. Shu sabab qiz yana hojatxonaga qaytib o'z farzandini olib ketadi. Bu vaqtda Onchoning otasi Soju shahar hokimiyatiga kelib, zararlangan odamni ko'zdan kechiradi va uni bog'lab qo'ymoqchi bo'lishadi. Shunda zombi qutqaruvchilardan birini tishlab oladi. Shunda Sojuga qo'ng'iroq qilishib, shaharda zombilar bilan bog'liq favqulodda vaziyatlar borligini aytib ogohlantirishadi. Ushavonda o'zining yordamchisini zombiga aylanayotganligini ko'radi va zudlik bilan uni bog'lab qo'yishadi. Tasvirlar yana maktabni ko'rsatadi. Film boshidagi bezorilardan biri Gvina parta tagiga berkinib oladi. U yerdan chiqib, bir zombini o'ldirishga muvaffaq bo'ldi. Ushavonda Chixunsanning onasi TV'da zombilar haqidagi yangiliklarni ko'radi va o'g'lini olib kelish uchun maktabga qarab yo'l oladi. Politsiya xodimlari favqulodda holat sabab shaharda tartib o'rnatishga harakat qilishni boshlashgandi. Ayol ularning yoniga borib yo'ldan o'tib ketmoqchi bo'ladi, lekin politsiya xodimlari o'tkazishmaydi. Shunda ayol tor ko'chalari bo'ylab harakatlanadi va Kisunni urib yubormaslik uchun ag'darilib, dumalaydi. Buni ko'rgan zombilar ayol tomonga qarab harakatlanadi. Shu sabab ayol qochishni boshlaydi. 2-qavatga berkinib olgan o'quvchilar Xionsunga 30 daqiqa bo'ldi. Sani zombi emasligingga ishondik. Qaytib chiq deb aytishadi. Lekin yigit biroz do'stlarining ishonchsizligidan xafa bo'lgandi. U yana yarim soat o'tirish haqida ularni ogohlantiradi. Shunda ularning bari Nayonga qarab Xionsundan kechirim so'rash kerakligini aytishadi. Qiz xonaga kirib, uzr so'rashni o'rniga yigitni yana haqoratladi. Shunda yigit unga jahl qilib urmoqchi bo'ladi. Do'stlari uni to'xtatib qolishadi. Shunda Xionsun zombiga aylana boshlaydi. Shunda Chixunsan zombi tomon hushtak chalib, uni oyna tomon jalb qiladi va pastga tushirib yuboradi. Shunda Nayong, "Men sizlarga haqiqatni aytgandim. Siz menga ishonmadingiz" deb ularga jahl qiladi. Sinfning sardori Namra Xionsuni Nayong o'ldirdi deydi va barcha haqiqatni aytib beradi. Qiz zombini qoni tekkan tayoqni ro'molchasiga tekkizib, yigitni yarasini artgandi. Shu sabab Xionsu zombiga aylangandi. Shunda Chixunsan va boshqa bolalar aybdordan nafratlanishadi. Shunda qiz tashqariga chiqib ketishga majbur bo'ladi. Ingliz tili o'qituvchisi bolalarga iloji boricha tirik qolishga harakat qilishlari kerakligini aytib, qizning orqasidan u ham chiqib ketadi. Bu vaqtda Kisu chaqaloq bilan zombilardan qochayotgandi. U Chixunsanning onasini kafesiga kirib, bolani yotqizib qo'yadi va o'zini zombi tishlaganligi sabab qo'llarini mahkam bog'lab qo'yadi. Bu vaqtda Chixunsanning onasi maktab yoniga kelib, Xionsuni ko'radi va yoniga chaqiradi. Lekin yigit zombi edi. Shu sabab ayolni tishlab tashlaydi. Chixunsanning onasi maktab yoniga keladi va o'g'lining do'sti Xionsuni ko'rib yoniga chaqiradi. Shu sabab zombiga aylangan yigit
ayolni tishlab tashlaydi. Bu vaqtda Yonji va Cholsu maktabning tomida o'tirishgandi. Ikkinchi qavatga berkinib olgan o'quvchilar hojatxonaga borishni xohlab qolishadi. Shu sabab ular sun'iy hojatxona tayyorlashadi. Tasvirlar bizga mahalliy hokimiyatni ko'rsatadi. Onchoni otasi o'tirgan xonada obro'li deputat Pak Inham bor edi. Sojuga ertalab 11 da vertolyot kelish haqida xabar berishdi. U esa bu yangilikni deputat va do'stlariga yetkazadi. Bu vaqtda Gvinam tashqariga chiqib bir nechta zombilarni o'ldiradi va direktorning xonasiga kirib oladi. Politsiya xonada professor Lini bo'layotgan barcha voqealarda aybdorsan deydi. Li esa bu virusni maktab bezorilari o'g'lini ustidan kulishganligi uchun yaratganligini aytdi. Ushavonda mahbuslarni boshqa hududga ko'chirish operatsiyasi boshlanadi. Jake professor Lini o'zi bilan koridor bo'ylab olib ketayotganda zombilar hujumiga duch kelishadi. Shunda Li politsiyachiga maktab ichidagi noutbukida bu virusning davosi borligi haqida video yozuvi borligini aytadi. Politsiyachi Jake tashqariga chiqib, devorga qisilib qolgan Hochhol ismli qo'riqchini topadi. Uni qutqarib, birgalikda ko'cha bo'ylab yurishni boshlashadi. Yangi tong otdi. 4 kishidan iborat tualet ichidagi o'quvchilar yordam kelmasligini bilib, tashqariga chiqmoqchi bo'lishadi. Shunda Harry ismli kamonchi qiz uning akasi bu yerda o'qishini aytib, ikkinchi qavatga ko'tarilish haqida gapiradi. Bu vaqtda yuqori sinf o'quvchilari ham uyg'onishadi. Ular bu yerda shunchaki qo'l qovushtirib o'tirmasdan, o'qituvchilar xonasidagi telefonlardan olib kelish kerakligi haqida kelishib olishadi. Chixunsan va Suhyok o'qituvchilar xonasiga qarab yo'l olishadi. Tomda Yonji Chulsudan o'zining kiyimsiz videosi soat 9 da internetga yuklanishiga bezorilar tomonidan tayyorlab qo'yilgani haqida eshitadi va o'z nomusini saqlash maqsadida telefonini qidirib o'qituvchilar xonasi tomon yo'l oladi. Qiz o'qituvchilar xonasiga yetib kelgunicha bir nechta zombilar qizni tishlashadi. Shunga qaramay qiz o'rnidan turib o'qituvchilar xonasiga kiradi. Ushavonda Chixunsan va Suhyok ham o'qituvchilar xonasiga yetib kelishgandi. Ular shovqinni eshitib e'tibor berib qarashadi. Yonji barcha telefonlarni sindirayotgandi. Shunda Chixunsan yerda yotgan telefonni olmoqchi bo'ladi, lekin zombilar ularga hujum qiladi. Suhyok yana oynalar bo'ylab orqasiga qaytadi. Chixunsan esa koridor bo'ylab yugurib ketadi. Zombilar tishlaganiga ko'p bo'lgan bo'lsa-da, Yonji zombiga aylanmagandi. Suhyok orqasiga qaytdi. Chixunsan esa zombilardan qochib, Gvinam va direktor turgan xonaga kirib qoladi. Gvinamni direktorga qilayotgan bezoriligini ko'rgan Chixunsan barcha holatni telefon kamerasiga suratga olishni boshlaydi. Shunda direktor qochmoqchi bo'ladi, lekin Gvinam uni pichoq yordamida o'ldiradi. Buni ko'rgan Chixunsan qochishni boshlaydi. Maktab kutubxonasida ular o'rtasida jang boshlanadi. Gvinam uni yotqizib olganda, Chixunsan telefonni bezorini ko'ziga tiqib oladi va zombilar ichiga tashlaydi. Shundan so'ng kutubxonadan chiqib ketadi va turbalar qutisiga berkinib oladi. Mahalliy hokimiyatda qutqaruvchilar odamlarni tomga olib chiqish uchun zombilarga qarshi suv yordamida urush ochgandilar. Ular tomga chiqishadi. Vertolyot kelib, ularni xavfsiz joyga olib ketadi. Politsiyachi va qo'riqchi birgalikda Chixunsanni onasi ochgan kafega kelishadi va chaqaloqni topib olishadi. Politsiyachi Jake va Sochxol zombilardan qochib Chixunsanni onasi ochgan kafega kelib qolishadi va u yerda chaqaloqni topib olishadi. Kamonchilar yo'lida uchragan zombilarni o'ldirib, maktabning shifoxonasiga kirib olishadi va kompyuterni yoqib internet tarmog'iga ulanmoqchi bo'lishadi. Bu vaqtda general Xuyunsandagi karantin sabab internet va telefon aloqalarini uzib qo'yishga buyruq beradi. Buning sababi Koreyaning boshqa shaharda yashovchi odamlarni vahimaga solmasligi edi. Kanalizatsiya qutisiga berkinib olgan Chixunsan telefon aloqasi yo'qligi sabab asabiylashadi. Bu vaqtda Oncho sinfdoshlari yasagan dronni xotirlaydi va uning yordamida Chixunsanni topishimiz mumkin deydi. Juyong laboratoriyada dron borligini aytadi va Oncho bilan birgalikda yuqoriga ko'tarilishadi. Ular dronni olib, yana ikkinchi qavatga qaytishadi.
Juyong dronga yordam so'rab yozgan xatni yopishtirib, Chxunsanni qidirishni boshlaydi. Bu vaqtda Chxunsan qutidan chiqib musiqa xonasiga berkinib oladi. Kamonchilar zombilarga o'q uzib, birinma-ketin yuqoridan sakrashadi. Dron video tasvirlarida kamon o'qi ko'rinadi. Ujin ismli yigit maktabga kamonchilar jamoasi qaytibdi deb, ularni ichida singlim bo'lishi mumkin dedi. Shundan keyin dron Chxunsan borxonani topadi. Shunda uning do'stlari Chxunsan tirik va musiqa xonasidaligini bilib olishadi. Shunda Suhyok atrofni dron yordamida ko'rishni taklif qiladi. Dron maktab tashqarisiga chiqadi. Shunda bolalar tushunadiki, deyarli shahardagi barcha odamlar zombiga aylanib bo'lishgan. Jimin ismli qiz tasvirda otasining mashinasini ko'rib qoladi. Dron mashina yoniga yaqinlashganida uning ota-onalari ham zombiga aylanib ulgurgandilar. Jimin bu holatni ko'rib yig'lab yuboradi. O'sha onda dron batareykasi tugab, yerga qulaydi. Bu vaqtda Onchon otasi deputat bilan birgalikda karantin lageriga olib kelinadi va ularni betonli xonaga olib kirib, 12 kunlik karantinga qamab qo'yishadi. Bu vaqtda zombilar chilagan Gvinam ko'rsatiladi. U na zombiga aylangandi, na odamga o'xshab qolgandi. Zombilar uning yoniga kelib, unga hujum qilmadilar. Shunda professor Lini video tasvirlari ko'rsatiladi. Li o'z videosida zombi virusi odam organizmi bilan kelishishni boshlasa, yangi gibrid zombilar paydo bo'lish haqida gapiradi. Demak, Gvinam gibrid zombiga aylangandi. Odam ham emas, zombi ham emas. Bu vaqtda Jimin ota-onasi o'lgani sabab o'zini yuqoridan tashlamoqchi bo'ladi, lekin do'stlari uni ushlab qolishadi. Shunda Namra yangi rejani ishlab chiqadi. Bunga ko'ra, hamma tovushlarni bir yerga yo'naltirib, buning natijasida tomga chiqib olish kerakligini aytadi. Ular mikrofonni ochib, Chxunsanga o'z joyida qolish kerakligini aytadilar. Tovushni balantlab, hamma zombilarni bir yerga jalb qilishadi. Buni Gvinam eshitadi va ular tomon yugura boshlaydi. Ularning rejasi ish beradi va zina bo'ylab Chxunsanni oldiga borish uchun harakatlanishadi. Bu vaqtda Gvinam kelib, Suhyok bilan urushadi va Suhyokni yotqizib oladi. Shunda Namra yordamga kelib, Gvinamni bo'g'a ketadi. Shu sabab Gvinam Namrani qo'lini tishlab oladi. Shunda Suhyok Gvinamni yuqoridan pastga itarib yuboradi. Shunda uning do'stlari Chxunsan berkinib olgan musiqa xonasiga kirib kelishadi. Ular Namrani qo'lini zombi tishlab olgan deb qo'rqishadi. Shunda Chxunsan Namrani ketishini so'raydi. Lekin Suhyok uni zombi emas Gvinam tishlaganligini aytadi. Shunda Chxunsan agar rostdan ham Gvinam tishlagan bo'lsa, u aniq zombiga aylangan bo'lishi kerak. Axir o'z ko'zim bilan ko'rgandim uni zombilar tishlaganini dedi. Suhyok va Chxunsan Namrani zombiga aylanish aylanmasligi haqida tortishib qolishadi. Shunda Namra deraza yoniga borib, agar rostdan ham zombiga aylansam, o'zimni shu yerdan tashlayman dedi. Bu vaqtda kamonchilar qo'riqchi xonasiga kirib olishadi. Kamonchi qiz qutqaruv xizmatiga qo'ng'iroq qilmoqchi bo'ladi, lekin telefon ishlamayotgandi. Karantin lagerida Sojju qizi Onchonni qutqarishga borish uchun askarlarni urib hushidan ketkazadi va ularni libosini kiyib oladi. Sojju devor ustiga chiqib, yordamchisini hayotini xavfga qo'ymaslik uchun o'zi bilan uni olib ketishni xohlamaydi. Sojju ketayotganda askarlar uni payqab qolishib, o'q uzishni boshlashadi. U bor kuchi bilan qochib, suvga sakraydi. Deraza yonida turgan Namra asta-sekin zombiga aylanadi va Suhyokni tishlab olmoqchi bo'ladi. Shunda Chxunsan Namraga hujum qilmoqchi bo'lganida Suhyok unga qarshi chiqib yigitni to'xtatib qoladi. Shunda Namra o'ziga kela boshlaydi. Oncho Namrani yoniga kelib hol-ahvol so'raydi. Shunda Namra rostdan ham Suhyokni tishlamoqchi bo'lganini tan oladi. Shunda Oncho xuddi Gvinamda bo'lgan holat Namrada ham kuzatilyapti dedi. Bu vaqtda Gvinam hech nima bo'lmagandek yana oyoqqa turib jonlanib ketadi. Jeyk va qo'riqchi chaqaloqni olib ko'chaga chiqib ketmoqchi bo'lishadi. Lekin birdan yosh qizaloqni bir gala zombilar quvalab kelayotganini ko'rishadi. Jeyk qizaloqni olib yana do'konga qaytib kirishadi. Maktabda o'quvchilar ochlik sabab holdan to'yishadi. Ular omborxonada nimadir bormikan deb o'ylab, u yerni ochmoqchi bo'lishadi. Xona ichida Nayon shuncha vaqtdan beri jim o'tirgandi.
Xonada bir qancha ichimliklar va yiyiladigan narsalar bor edi. Shunga qaramay Nayong xona eshigini ichkaridan qulflab oladi. Eshikni ocha olmagan o'quvchilar kameraga o'zlari nimani o'ylasa, o'sha haqida video tasvirga yozdirib qo'yishadi. Bu vaqtda Suhyok Namraga o'z sevgi izhorini qiladi. Namra ham yigitga bo'sa bilan javob beradi. Yonji ismli qiz xuddi Namra va Givinam singari gibrid zombiga aylangandi. U xonaga kirib, berkinib o'tirgan o'qituvchini yeyishni boshladi. Odam unga pichoq sanchadi, lekin qiz bu narsaga e'tibor bermay, uni parchalab tashladi. Givinam tashqarida film boshidagi bezorlardan biri maktabning pahani bilan uchrashib qoladi. U zombilardan berkinib mashina tagida o'tirgandi. Pahan Givinamni kaltaklab, unga zombilarni chalg'itib turish kerakligini aytadi. Shunda Givinamni jahli chiqib, uni mashina tagidan chiqaradi va "Men oldingi Givinam emasman" deb zombilarga berib yuboradi. Bu vaqtda o'quvchilar yana baland tovush bilan zombilarni chalg'itish uchun to'siq qurayotgandilar. Suhyok eshikni ochib, to'siqlardan o'tib oladi. Qolgan o'quvchilar esa barcha zombilarni bir yerga to'plash uchun shovqin chiqaradilar. Hamma zombilar bir joyga to'planganida, ular orqa eshikdan chiqib, zina bo'ylab tom tomonga harakatlanishadi. Bu vaqtda Soju politsiya xonasiga kirib, o'ziga qurol-yaroqlar oladi va tashqariga chiqib, maktab tomonga qarab harakatlana boshlaydi. Kamonchilar yonidagi Junsu ismli yigit og'ir yaralanadi. Shunda uning do'stlari ko'targ'ich yasab, uni ko'tarib olishadi. Ular tashqariga endi chiqishganida ko'targ'ich sinib ketadi. Yana sport zalga qaytishga majbur bo'lishadi. Jik, chaqaloq, qo'riqchi va qizcha birgalikda tashqariga chiqib, qochib ketishadi. Bu vaqtda o'quvchilar tomga chiqish eshigini yoniga kelishadi, lekin eshikni ocha olishmaydi. Cholsu ularni eshitadi, lekin yordam berishni xohlamaydi. Bu vaqtda tomga vertolyot qo'nib, Cholsu yoniga askar keladi va undan boshqa yana omon qolganlar bormi deb so'raydi. Lekin yigit "Mendan boshqa omon qolganlar yo'q" deb javob beradi. Tomga vertolyot qo'nib, Cholsu yoniga askarlar keladi va yana tirik qolganlar bormi deb so'raydi. Cholsu eshik orqasida sinfdoshlari borligini bilsa ham, askarga "Mendan boshqa omon qolgan yo'q" deb javob beradi. Shunda askarlar uni vertolyotga chiqarib o'zlari bilan olib ketishadi. Tom eshigini ocha olmayotgan o'quvchilar yoniga zombi kelmasligi uchun Chixunsan bilan Suhyok zombilarning yo'lini to'sayotgandi. O'sha onda Givinam kelib qoladi va Chixunsanni ura ketadi. Shunda Namra kelib, Givinamni pastga otib yuboradi. Bu vaqtda Yonji o'zining azobli xotiralari shu maktab bilan taalluqli bo'lganligi sabab maktabga o't qo'yadi va o'zi velosipedda qochib ketadi. Maktabning olovga qarshi tizimi ishlab ketadi. Shu sabab tom eshigi ochilib qoladi. O'quvchilar tomga chiqib, vertolyot orqasidan baqirishadi, lekin askarlar ularni ko'rmaydi. Givinam tom eshigini orqasidan bir necha bor zarba beradi. Qo'li singach, orqasiga qaytib ketadi. Suhyok Givinamni hali ham tirik ekanligidan hayratdaligini aytadi. Shunda Chixunsan u o'lmas odamga aylangan deb gapiradi. O'quvchilar katta qilib sos yozuvini yozishadi va yordam kelishini kutib, o'tin yoqishga harakat qilishadi. Shunda Namra cho'ntagidan jajgalkani olib, ularga beradi va sigaret chekishini tan oladi. Politsiyachi Jeyk va qo'riqchi avtobusda ketayotganlarida Yonjini urib yuborishadi. Jeyk qizga yordam berish uchun borganida askarlar guruhi kelib, ularni karantin lageriga olib ketadi. Harri dugonasiga kamondan o'q uzishni o'rgatadi. Ular qalin do'stga aylanishgandi. Tomdagi o'quvchilardan biri Tisu yaxshigina qo'shiq kuylay olardi. Shu sabab ruhan sinib qolgan sinfdoshlariga ajoyib qo'shiq kuylab beradi. Shundan keyin Tisu Ujinning singlisi kamonchi qiz Harrini sevishini tan oladi. Bu vaqtda Nayon tashqariga chiqadi va kamerani oladi. Shunda zombilar unga hujum qiladi. Qiz yana o'z xonasiga berkinib oladi va do'stlarini videosini ko'rib, ingliz tili o'qituvchisi uni qutqaraman deb halok bo'lganligini eslaydi. Shunda qiz sumkasiga ichimlik va yeydigan narsalarni solib, do'stlarini yoniga tomga chiqmoqchi bo'ladi. U endi xonadan chiqqanida uning yoniga Givinam keladi va qizni yeb tashlaydi. Tomda Chixunsan onchoni sevishini tan oladi.
Onca ise bu geplardan hafa bo'lib ketib yuboradi. Chiqonsan qizni yoniga borib, meni sevishga majbur emassan dedi. Qiz esa, men shunchaki san bilan do'st edim deb yig'laydi. Shunda Gvinam yong'ir tarnoviga osilib, tomga chiqadi va Onchon yoniga tushadi. Shunda Chiqonsan darhol Gvinamning yoniga qarab yuguradi. Gvinam Chiqonsanni yerga yotqizib, ko'zini o'yib olmoqchi bo'ladi. Boshqa o'quvchilar kelib, Gvinamni to'xtatmoqchi bo'ladi, lekin super kuchga ega bo'lgan Gvinamga ularning kuchi yetmaydi. Shunda Namra kelib, uni yana bir bor yuqoridan tashlab yuboradi. Bu vaqtda Jake, askarlarga zombilarni yo'q qilish uchun maktabdagi noutbukni olib kelishimiz kerak deb aytadi. Shunda general darhol askarlariga maktabga borib, noutbukni topib kelishlarini buyuradi. Yonji karantin lagerida chiqol suv bilan uchrashib qoladi. Qiz juda ham och qolganligini aytadi. Shunda chiqol suv o'z ovqatini qizga bermoqchi bo'ladi, lekin Yonji chiqol suvni tishlab tashlaydi. Bu vaqtda vertolyot o'quvchilar bor tomga askarlarni tushiradi. Askarlar o'quvchilarni tekshirib, ularni zombi emasligini biladi va "Sizlarni o'zimiz bilan olib ketamiz" deb aytadi. Kamonchilar guruhi tomdagi vertolyotni ko'rib, ular tomon harakatlana boshlaydi. Bu vaqtda 3 ta askarlar maktab ichiga kirib, professor Lini noutbukini qidirishadi. Uni topib, yana tomga qaytib chiqishadi. O'quvchilarni vertolyotga olib chiqishmoqchi bo'lishadi. Bu vaqtda Yonji chiqol suvni karantin zonasida yeb tashlayotgandi. Doktorlar generalga bu qizni zombi ekanligini bilib bo'lmas ekan dedi. Shunda general vertolyotga chiqayotgan o'quvchilarni ichida ham bunday zombi bo'lishi mumkin deb o'ylab, askarlarga darhol o'quvchilarni o'sha yerda tashlab, o'zlari qaytib kelishlarini buyuradi. Agar o'quvchilar bunga qarshilik qilsa, otib tashlashlarini aytib ogohlantiradi. Birinchi qizni vertolyotga olib chiqishayotganda, uni darhol pastga qaytarishadi. Karantin lagerida Yonji chiqol suvni tishlab o'ldirgani sabab, general maktab tomidagi o'quvchilarni askarlar o'sha yerda tashlab kelishini buyuradi. Shu sabab askarlar vertolyotga chiqib, ularni tashlab ketadi. Kamonchilar ham vertolyot ketayotganini ko'rib, orqalariga qaytishadi. Bu vaqtda Sojju shahar bo'ylab maktab tomon ketayotgandi. Shunda uning qarshisidan mahalliy bir odam chiqib qoladi va homilador rafiqasiga yordam kerakligini so'raydi. Sojju: "Odamga men yordam bera olmayman. Tezroq qizimni qutqarish uchun maktabga borishim kerak" deb qo'lidagi qurolni odamga beradi va o'zi yo'lida davom etadi. Askarlar Yonjini tekshirib, gibrid zombi degan xulosaga kelishadi. Shu sabab Xyunsan aholisi xavf ostida ekanligini general e'lon qiladi. Deputat Pak, Jake va boshqalarni og'ir bosqichli karantin xonalariga olib o'tishadi. Bu vaqtda yomg'ir boshlanadi va tomdagi o'quvchilar suv ichish uchun harakat qilishadi. Shunda Chiqonsan yomg'ir shovqinlari zombilarning e'tiborini o'ziga tortadi. Shu sabab biz ularning yonidan sekin o'tib ketishimiz mumkin deydi. Ular asta-sekinlik bilan zinalardan pastga tushib, ko'chaga chiqishadi. O'sha vaqtda kamonchilar guruhi ham zombilar yomg'ir shovqinidan bezovta ekanligini bilib, harakatga tushadilar. Bu vaqtda Chiqonsan boshchiligidagi jamoa o'z yo'lida davom etayotganda, Chiqonsan o'z onasini ko'rib qoladi. Yigit onasi tomon yaqinlashmoqchi bo'lganida, do'stlarini ushlab qolishadi. Yigitlar ayolni zombiligi sabab do'pposlashadi. Shunda Chiqonsan ularni urib, zombiga aylangan onasini himoya qiladi. Shunda Oncho va Suhyok Chiqonsandan o'zini qo'lga olish kerakligini aytadi va ular yigitni o'zi bilan olib ketishadi. Bu vaqtda orqada qolib ketgan qizga zombi tashlanadi. Uni Ujin himoya qilmoqchi bo'lganida, Ujinning singlisi Xari kelib, kamon yordamida zombini yo'q qiladi va nihoyat kamonchilar jamoasi ham o'quvchilar safiga qo'shiladi. Ular maktabning sport zaliga berkinib olishadi, lekin bu yerda ham son-sanoqsiz zombilar bor edi. Kamonchilar yonidagi Joso ularni hayotini saqlab qolib, zombilarning yo'lini to'sadi va o'zini qurbon qiladi. Qolganlar sport zalining omborxonasiga berkinib olishadi. Kamonchi Meji esa ko'chaga chiqib, boshqa tomonga qochib ketadi. Bu vaqtda general professor Lini video tasvirlarini ko'radi va zombi virusini yo'q qilish uchun vaksina yaratish imkonsiz ekanligini biladi.
Zombilarni yo'q qilishni yagona yo'li faqat ularni o'ldirib, yoqib yuborish kerak edi. Shunda general Xyunsan shahrini qutqarishni iloji qolmadi deb gapiradi. Tong otdi. Onchoning otasi tog' bo'ylab yurib, adashib qolmaslik uchun daraxtlarga lenta bog'lab chiqadi. Bu vaqtda o'quvchilardan biri Tisu Harin yoniga borib, sevishini aytadi. Shunda Hari yigitni do'pposlaydi. Suhyok temir panjaralarni ko'rib, buning yordamida tashqari eshik yoniga yetib olishlari uchun himoya shitini yasashlari haqida aytadi. Bu vaqtda olimlar generalga zombilar aslida o'lgan odamlar ekanligini, ularni miyasini virus boshqarayotganligini aytadi. Sportzaldagi o'quvchilar himoya shiti yordamida zal ichiga chiqishadi. Shunda Juyongni zombilar tishlab oladi. Shu sabab yigit shit ustidan sakrab o'tib, zombilarni o'zi tomon tortadi va do'stlarini ketishiga yordam beradi. O'quvchilar sportzalning orqa eshigi yoniga yaqinlashib, ochmoqchi bo'lishadi, lekin eshik orqa tarafdan qulf edi. Ular eshikni ocha olmay qiynalishayotganda, Onchon otasi qulfni buzib, ularni qutqaradi. Suhyok eshikni yoniga kelib ochmoqchi bo'ladi, lekin eshik tashqaridan qulf edi. Shu sabab eshikni ocha olmaydi. Endi zombilar ularni to'siqlarini buzmoqchi bo'lganida, Onchon otasi kelib, eshikni ochadi va ularni qutqarib qoladi. Vazirlikdan odamlar kelib, agar virusni to'xtatib qolmasak, zombilar bir necha kun ichida boshqa shaharlarga, bir oydan keyin esa butun dunyoga qarab ketadi, deb taxmin qiladi. Shunda general barcha mas'uliyatni o'z bo'yiniga olib, Xyunsan shahrini raketa bombalari yordamida yo'q qilish haqida aytadi. Givinam kamonchi bola bor joyga kirib, Chixunsanning hidini sezadi va shu sabab yigitni tishlab o'ldirmoqchi bo'ladi. U Givinamga kamon o'qini sanchib yaraladi, lekin bu narsa unga yordam bermaydi. O'quvchilar va Sojju tennis maydonchasi bo'ylab yugurishadi va tennis kortiga kirishadi. Shunda tennis kortining har tarafini zombilar o'rab olishadi. Shunda Onchon otasi ularni qutqarish uchun zombilarni o'zi tomon chaqira boshlaydi. Shu sabab zombilar uni tishlab tashlashadi. U tennis kortiga kirish eshigini yopib, zombilarni yo'lini to'sib qo'yadi va Onchonni ketishini talab qiladi. O'quvchilar qurilish binosiga kirib, ustalar ishlayotgan zina ustiga chiqib olishadi. O'quvchilarning hidini sezgan Givinam ular tomon harakatlana boshlaydi. Bu vaqtda olimlar zombilar 24 darajali tovush chastotasini yomon ko'rishini aniqlashadi. Ular dronlar yordamida tovush chiqarib, zombilarni bir joyga to'plashni va raketa yordamida yo'q qilishni reja qilishadi. Ular bunday uslubni Xyunsan shahrining 4 nuqtasida amalga oshirishga kelishib oladilar. Bu vaqtda Namraning ahvoli yomonlashgandi. U Suhyokni tishlamoqchi bo'ladi, lekin o'z irodasini ko'rsatib, o'zining qo'lini tishlaydi. Biroz vaqt o'tib, ularning yoniga Givinam keladi va Chixunsanning qo'lidan tishlab oladi. Bu vaqtda generalning buyrug'i bilan dronlar ishga tushadi. Ulardan chiqayotgan shovqinlar zombilarni orqasidan ergashtirardi. O'sha shovqinlar Givinamga ham ta'sir qiladi. Shu sabab Chixunsan uni pastga itarib yuboradi va Onchon yoniga kelib vidolashib, undan bo'sa oladi. Shundan keyin qurilish binosi ichidagi barcha zombilarni yoniga chaqirib, do'stlarini ketishiga yo'l ochib beradi. Givinam tirik qolgandi. U yana Chixunsanning yoniga yuqoriga qarab harakatlana boshlaydi. O'quvchilar esa toqqa qarab harakatlanib ketishadi. Givinam va Chixunsan yuzma-yuz kelib, ular o'rtasida o'zaro jang boshlanadi. Givinam Chixunsanning ko'zini o'yib oladi. O'sha onda askarlar raketa tashlashni boshlashadi. Shu sabab Givinam bilan Chixunsan halok bo'lishadi. General shahar deputati yoniga kelib, aholi ustiga bomba tashlaganligi uchun kechirim so'raydi. Shunda deputat generalni qotilsan deb haqoratlaydi. General o'z xonasiga kirib, kamerani yoqadi va barcha mas'uliyatni o'z bo'yniga olib, o'zini otib o'ldiradi. O'quvchilar o'z yo'llarida davom etib, shahar ichiga yetib kelishadi. Namra ularning yoniga zombilar kelayotganligini his qiladi. Shunda ular atrofda nima topsa qo'llariga olib, zombilarga qarshi urushni boshlashadi. Shu sabab Ujin o'z singlisini hayotini saqlayman deb halok bo'ladi. Ular yana harakatlanishni boshlashadi, lekin Namra och qolganligi uchun ular bilan ketishni xohlamadi. O'quvchilar biroz yurganlaridan keyin Namraning yo'q ekanligini payqashadi. Suhyok bilan Onchon uning orqasidan qidirib ketishadi.
Ular biroz yürüşganida Namra bir murdani tishlab yeyotganligini ko'rishadi va orqalariga qaytib, karantin zonasiga yetib kelishadi. Karantin lagerida Oncho otasining yordamchisini ko'radi. U odam Onchoning yonidagi fonar yordamida boshlig'iga nima bo'lganligini tushunadi. Askarlar har bir o'quvchilarni savolga tutishadi, lekin ular Tomda askarlar tashlab ketganligi sabab javob berishni xohlashmaydi. Oradan 4 oy o'tdi. Hal ham tirik qolgan Xunsa aholisi karantin zonasida yashayotgandi. Oncho to'siqdan o'tib, shahar yaqiniga keladi va maktab tomida olov yonayotganligini ko'radi. Ertasi kuni u barcha voqeani Soxiyokka aytadi va bu namra bo'lishi mumkin deydi. Ular tunda maktabga borishga kelishib olishadi. Tunda Oncho to'siq yoniga kelganida Soxiyok barcha o'quvchilarni bir joyga to'plagandi. Ular toqqa chiqishganida yana maktab tomida olov borligini ko'rishadi. Ular maktab tomiga chiqib, yonayotgan olov yoniga kelishadi. Shunda ularning orqasidan Namra keladi. Namra do'stlariga o'zidaqalar juda ham ko'p ekanligini aytib, karantin zonasiga borishdan bosh tortdi va ularga ko'rishguncha deb yuqori qavat tomidan pastga sakrab tushadi. Shunda serialning birinchi fasli shu nuqtada o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, agar ikkinchi fasl chiqishi bilan kanalimizda sharhini chiqarishimizni xohlasangiz, kommentlar qismida ha xohlaymiz degan izoh qoldiring va ushbu videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'ying. Eng muhimi esa doimo sog' va salomat bo'ling.